Toza narsa baribir tozada. Корейский tojon. Issiq sovuqqa chidamli tovuqlar. Organizmi baquvvat. Qishda qish demaydi, yozda yoz demaydi, tuxumni sharillatib qilaveradi. 2025-yil 18 noyabr. Gradus. Tovuqxonani ichi 10 gradus. Tovuqlarimiz tuxumga yaqinlab qolgan. Xudo xohlasa, kam vaqt qoldi. Toza narsani tomosha qilsang ham mazza qilasan-da. Tovuqlarni kengligi ham keng. Turishini qaranglar. Yosh jo'ja 7 oylik.